Assalomu alaykum, hurmatli O'zbekiston buxgalteriyasi uchun 3.0 tahriri bir korxona dasturi foydalanuvchilari. Bugungi video darsimizning mavzusi tovarlarni komissiyaga berish va komissionerning sotuv bo'yicha hisoboti. Birinchi bo'lib tovarlarni komissiyaga berish hujjatini yaratishdan boshlaymiz. Buning uchun продажи menyusidagi realizatsiya akt nakladniy bo'limiga kiramiz. So'ngra realizatsiya tugmasini bosib, ushbu operatsiya turlaridan tovar va uslugi komissiya operatsiya turini tanlab olamiz va ushbu bo'sh maydonlarni birin-ketin to'ldirib chiqamiz. Nomer qismi o'zi avtomatik ravishda shakllanadi, sana esa kompyuterning sanasi bilan bir xil sanada bo'ladi. Agar xohlasak, buni qo'lda o'zgartirib qo'yishimiz mumkin. So'ngra sklad qismiga o'tamiz, показать все tugmasini bosib, ushbu omborlar ro'yxatidan o'zimizga kerakli ombor turini tanlab olishimiz mumkin. So'ngra подразделение qismida показать все tugmasini bosib, ushbu ro'yxatdan kerakli podrazdelение tanlab qo'ysak bo'ladi yoki tanlamasak ham bo'ladi. Bu asosan tovarlar kirimidagi hujjatga bog'liq. Agar tovarlar kirimida podrazdelение tanlangan bo'lsa, o'sha podrazdelение qo'yiladi. Agar podrazdelение qo'yilmagan bo'lsa, bu hujjatimizda ham podrazdelение qo'yilmaydi. So'ngra kontragent qismida показать все tugmasini bosib, ushbu ro'yxatdan o'zimizga kerakli kontragentni tanlab qo'ysak bo'ladi yoki kontragent ininesini yozish orqali ham kontragentimizni tanlab qo'ysak bo'ladi. Dogovor qismi o'zi avtomatik ravishda chiqadi. Agar xohlasak, показать все tugmasini bosib, boshqa do'g'orlarni tanlab qo'yishimiz mumkin yoki bizga kerakli do'g'or ushbu ro'yxatda mavjud bo'lmasa, создать tugmasini bosish orqali yangi shartnoma yaratib olishimiz mumkin. Yangi shartnoma yaratish uchun asosan e'tibor qaratadigan joyimiz vид договор qismi комиссионером агентом на продажу bo'lishi kerak va nomer do'g'orda shartnoma nomeri yoziladi va sanada esa shartnoma sanasini yozib qo'ysak bo'ladi. Naymование qismi quyidagi ko'rinishda chiqadi. Agar xohlasak, buni qo'lda o'zgartirib qo'yishimiz mumkin. Pastdagi комиссионный вознаграждение qismida способ расчетida quyidagi 3 banddan birini tanlab qo'yishimiz mumkin. Bu bandlardan birini tanlaganimizda komissionerning sotuv bo'yicha hisobotida вознаграждение qismi o'zi avtomatik ravishda chiqadi. Shartnomani tanlaganimizdan so'ng yuqoridagi index giperhavlasini ustiga bossak, quyidagi oyna ochiladi. Ochilgan oynada tip sen qismida показать все tugmasini bosib, o'zimizga kerakli tip senni tanlab qo'ysak yoki tanlamasak ham bo'ladi. Va NDS qismida esa quyidagi NDS summa yoki NDS sverxu rekvizitlari bo'yicha NDS parametrlarini o'rnatsak bo'ladi. Tovar maydoniga o'tamiz va tovarlarni qo'yish uchun добавить, заполнить, подбор tugmalarini bosish orqali tovarlarni qo'shib olsak bo'ladi. Подбор tugmasini bosamiz va o'zimizga kerakli tovarni ustiga bosamiz. Количество qismida tovarlar miqdori ko'rsatiladi va перенести dokument tugmasini bossak, quyidagi maydonda tovarimiz ko'rinadi. Cena qismida tovar narxini o'rnatishimiz mumkin va procent NDS qismida qo'shilgan qiymat solig'i foiz stavkasini qo'ysak, o'zi NDS qismida avtomatik ravishda qo'shilgan qiymat solig'i summasi chiqadi. So'ngra shot учета va shot передача qismi o'zi avtomatik ravishda chiqadi. E'tibor qaratadigan joyimiz shot передача qismida 2961 chiqadi. Bu shot показать все tugmasini bossak, mana quyidagicha tovar переданный на комиссию, ya'ni tovarlarni komissiyaga berish shoti hisoblanadi. Ushbu ma'lumotlarni to'ldirganimizdan so'ng yuqoridagi zapisat, провести debit kredit tugmalarini bossak, quyidagicha buxgalteriya provodkalarini ko'rishimiz mumkin. Ushbu hujjatimizni yaratib bo'lganimizdan so'ng komissionerning sotuv bo'yicha hisobot hujjatini yaratamiz. Buning uchun продажи menyusidagi отчет комиссионеров о продажах bo'limiga kiramiz. So'ngra создать tugmasi bosiladi. Va quyidagi oyna ochiladi. Ochilgan oynada hujjat ma'lumotlarini birin-ketin to'ldiramiz. Dokument nomer, ya'ni shartnoma nomeri yoziladi. Sanada esa shartnoma sanasi yozib qo'yiladi. Nomer qismi o'zi avtomatik ravishda shakllanadi. Sana esa kompyuterning sanasi bilan bir xil sanada bo'ladi. Agar xohlasak, buni qo'lda o'zgartirib qo'yishimiz mumkin. Подразделение qismida o'zimizga kerakli podrazdelениeni tanlab qo'ysak bo'ladi. Kontragent qismiga o'tamiz. Показать все tugmasini bosib, ushbu ro'yxatdan o'zimizga kerakli kontragentni tanlab qo'ysak bo'ladi yoki kontragent ininesini yozish orqali ham kontragentimizni tanlab qo'ysak bo'ladi. Do'g'or qismida o'zi avtomatik ravishda shartnoma chiqadi. Показать все tugmasini bosib, ushbu ro'yxatdan kerakli shartnomani tanlab qo'ysak bo'ladi. Yuqoridagi giperhavlani ustiga bossak, quyidagi oyna ochiladi. Ushbu oynada 40 o'yin va 63 o'yin tovar bo'yicha hisob-kitob shotlari, 60 o'yin va 43 o'yinda esa вознаграждение bo'yicha kontragentning hisob-kitob shotlari o'zi avtomatik ravishda chiqadi. Agar xohlasak, buni qo'lda o'zgartirib qo'yishimiz mumkin. Va tip sen qismida показать все tugmasini bosib, ushbu ro'yxatdan kerakli tip senni tanlab qo'ysak bo'ladi yoki tanlamasak ham bo'ladi. NDS qismida esa NDS summa yoki NDS sverxu qo'shilgan qiymat solig'i parametrlarini o'rnatsak bo'ladi. Agar tashkilot qo'shilgan qiymat solig'i summasini hisobga, ya'ni zachotga olmasa yoki qo'shilgan qiymat solig'i to'lovchisi bo'lmasa, NDS выключать из стоимостьga yorliq o'rnatamiz. Endi esa quyidagi spрашивать qismiga o'tamiz va quyidagi bandlardan birini tanlaymiz. Nerashtvaytsani tanlasak, realizatsiya qismida o'zi avtomatik ravishda вознаграждение summasi chiqmaydi. Buni qo'lda o'zimiz ko'rsatib qo'yishimiz mumkin. Процент от разности summa продажи и поступлениеda esa tovarlarni sotib olingan va sotilgan narxlari o'rtasidagi farqdan foiz hisobi bo'yicha yuritish mumkin yoki процент от summa продажи esa sotilgan tovarlar jami summasidan foiz hisobi bo'yicha ham yuritishimiz mumkin. So'ngra pastdagi процент вознаграждение esa вознаграждение foizi yozib qo'yiladi va shot учета index qismida qo'shilgan qiymat solig'i shot o'zi
avtomatik ravishda chiqadi. Protsent indeksi esa qo'shilgan qiymat solig'i foiz stavkasi o'zi avtomatik ravishda chiqadi. Shot faktura na вознаграждение nomeri qismida esa shot faktura nomeri yoziladi va shot faktura sanasi yozib qo'yilganidan so'ng зарегистрировать tugmasini bosamiz. Agar virujkadan, ya'ni savdodan комиссионный вознаграждение ushlab qolinadigan bo'lsa, yuqoridagi комиссионный вознаграждение удержание из выручкиga yorliq o'rnatish kerak. Shot zatrат по вознаграждение qismida o'zi avtomatik ravishda 94 ya'ni sotish bo'yicha xarajatlar shoti o'zi avtomatik ravishda chiqadi. Pastdagi подразделение zatratda o'zimizga kerakli подразделение tanlashimiz yoki tanlamasligimiz mumkin va прочий доходы расход qismida esa kerakli subkontani tanlab qo'ysak bo'ladi. Ushbu barcha ma'lumotlar to'ldirib bo'lganimizdan so'ng realizatsiya maydoniga o'tamiz. So'ngra yuqori qismida tovarlar berilgan xaridor ko'rsatiladi va pastki qismda tovarlar ma'lumotlari kiritiladi. Kontragent ma'lumotlarini kirish uchun добавить tugmasini bossak bo'ladi yoki заполнить по реализации yoki добавить из реализация tugmalarini bosish orqali quyidagi ro'yxatdan o'zimizga kerakli realizatsiya hujjatini tanlab olsak, o'zi avtomatik ravishda realizatsiya hujjatimiz quyidagi maydonlarda aks etadi. Yuqorida kontragent ma'lumotlari, pastda esa tovar ma'lumotlari bilan chiqadi. Bu hujjatimiz shot fakturalar ro'yxatida aks etishi uchun yuqoridagi shot faktura bandiga yorliq o'rnatiladi va shot faktura sanasi kiritiladi. Pastki qismga o'tamiz. Pastki qismda tovarlar ma'lumotlari chiqadi. Agar xohlasak добавить yoki подбор tugmalarini bosish orqali boshqa yana tovarlarni qo'shishimiz mumkin yoki ushbu tovar ma'lumotlarini o'zgartirib qo'yishimiz mumkin. Deylik, berilgan 10 ta tovardan tovarlarning 8 tasi sotilgan bo'lsin. Ularning narxi 20 mingdan bo'lsin. Summa вознаграждения va indeks вознаграждения qismidagi summalar главный qismida tanlagan вознаграждение bandi bo'yicha chiqadi. Agar xohlasak, buni qo'lda o'zgartirib qo'yishimiz mumkin. Quyida ko'rib turganingizdek, shota qismida 2961 tovarlarni komissiyaga berish shoti chiqdi va shot doходов, ya'ni daromad shoti 9021 va shot расходов xarajat shoti 9121 va shot indeks qo'shilgan qiymat solig'i o'zi avtomatik ravishda chiqadi va subkonta qismida показать все tugmasini bosib o'zimizga kerakli nomenklaturning gruppani tanlab qo'yishimiz mumkin. Pastdagi kommentariy qismida qanaqadir izohlarimiz bo'ladigan bo'lsa, yozib qoldirishimiz mumkin. Ushbu barcha ma'lumotlarimizni to'ldirib bo'lganimizdan so'ng записать, провести, debit kredit tugmalarini bo'lsa, quyidagicha buxgalteriya provodkalarini ko'rishimiz mumkin. So'ngra asosiy maydonga qaytamiz va hujjat quyidagi отчеты комиссионеров о продаже hujjatlar qatorida ko'rinadi. Agar kontragentga berilgan tovarlar ro'yxatidan возврат, ya'ni qaytarilgan tovarlar bo'ladigan bo'lsa, quyidagicha shakllantiriladi. Создать tugmasini bosamiz va standart bo'yicha quyidagi rekvizitlarni to'ldirib chiqamiz. Quyidagi rekvizitlarni to'ldirib bo'lganimizdan so'ng возвратdagi tovarlar, ya'ni qaytarilgan tovarlarni ma'lumotlarini ko'rsatish uchun возвраты maydoniga o'tamiz. So'ngra добавить tugmasini bosamiz. Покупатель qismida xaridor tanlab qo'yiladi va показать все tugmasini bosib, komissionerning sotuv bo'yicha hisoboti tanlab qo'yiladi. Ushbu dokument realizatsiya maydonida komissionerning sotuv bo'yicha hisobotini ko'rsatganimizdan so'ng pastdagi maydonda заполнить по dokument realizatsiya tugmasini bosamiz va quyidagi ma'lumotlar chiqadi. Dokument realizatsiya qismidan ko'rsatgan partiyamizni olib tashlasak, pastdagi себестоимость qismida bo'sh maydon chiqadi. Bu maydonda o'zimiz tovar narxini ko'rsatib qo'yishimiz kerak. Bugungi tovarlarni komissiyaga berish va komissionerning sotuv bo'yicha hisoboti hujjatimiz shulardan iborat edi.